Restoraningizdagi oddiy idishlardan charchadingizmi? Unda sizga Grain kolleksiyasi taqdim etamiz. U ikkita jozibali rangda taqdim etiladi. Sun Grain yoqimli qaymoq rangda, Sapphire Grain moviy va sokin rangda. Har bir idishda bug'doyga o'xshash mayda naqshlar mavjud. Bu tuzilmasi mijozlarni yanada jalb qiladi. Qo'l tekkanda esa chinakam sifatni his qilasiz. Grain kolleksiyasi chiroyli bo'lishi bilan birga juda chidamli. Grain idishlari har kuni ishlatilishiga, yuqori haroratga va yuvishga bardoshli. Chetlari uchishi va sinish ehtimoli minimal. Katta buyurtmalar uchun ham tayyormiz. O'z ishlab chiqarishimiz tufayli kerakli miqdor har doim mavjud. Kechikishsiz yetkazib beramiz. Narxlar esa konkurentlardan arzon. Atilla bilan har bir joyi chiroyi yanada ochiladi. Sun va Sapphire Grain birga ishlaganda yanada jozibali. Stilingizni o'zingiz yarating. Uyg'unlikmi yoki kontrast? Tanlov sizdan. Atilla bu chiroy, chidamlilik va universal yechim. To'liq katalogni olish uchun izohlarda plyus belgisini qoldiring.